Assalomu alaykum. Sizlar bilan Sanjarbek Zokirov, Apparat Obzor kanali. Bugun sizlar bilan juda ham bir ajoyib apparat obzor ko'ramiz. Tayyor bo'lsalar, biz boshlaymiz. Kanalimizga yangi bo'lsalar, like, podpiska, qolaversa qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosishni unutmang. Sizlar uchun eng zo'r videolarimiz hali zapasda. Biz boshladik. Apparat obzor. Xo'p, bugun unaqa katta bo'lmagan, o'sha где-то 70 ta odam ketadigan joyga o'sha bir palasa apparatura va kanes pultlarni obzor qilib o'tamiz. Tayyor bo'lsalar, biz boshlaymiz. Biz albatta sizning like'ingiz butun albatta barcha apparatura chiqishlarini qolaversa, Zulkaray Sovani ko'rishligiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun like'ni ayamaymiz. Shunchaki shundoq kompyuterda bo'lsalar, mishkani shunda ochib, bitta bosib qo'yamiz. Agar telefonda bo'lsalar, bitta bosib qo'yamiz. Bo'ldi. Boshqa sizlarni qiynamaymiz. Biz tayyor bo'lsalar, biz boshlaymiz. Xo'p, bugun o'sha bir palasamiz, mana bir palasa, ya'ni o'sha srednyi, niski va tuxumshalka ikkita bu safar. Xo'p, endi kolonkalar bilan va pultkanislar bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yerda Adel dinamikimiz turibdi, Adel dinamik va o'sha tuxum pishalka 888 o'sha modelidan va bizda 2241 modeldan korpuslari ham o'sha zo'r bo'lmasa ham bo'ladi degan joydan o'rtacha, naqa zo'r emas, o'rtacha variantda. Kanes pultimizga ahamiyat berib o'tamiz. Kanes pultimiz, 16-22 Xitoy varianti mana. Xitoy varianti, lekin yaxshi chiqqan variantlari va bizda 18-800 talik kanesimiz, kanes bu kanesimiz ham juda ham yaxshi, zo'r reklar bilan turibdi. Endi hozir birinchi xarakteristikasini gaplashamiz va xarakteristikasidan keyin o'sha ishlatishlarni, narxlarini ham aytib o'tamiz. Avval kolonkadan boshlaylik. Misol uchun ko'pchilik so'rashadi 2241 qanaqa dinamik deb. 2241 dinamik o'sha srednyi niski beradi. Niz unaqa kamroq, srednyi niski ko'proq manqa deyishadi va shirokopolos, ya'ni o'sha bu yerda chiqqan ovozni o'sha davrani oxiriga ham bir zo'r qilib oboradi. Xullas o'zingizlar ham ko'p ahamiyat berib ko'ringlar. Masalan, 22-41 ishlatgan odam uylarda pastroq chiqishi mumkin, lekin qo'shnilarga borib ko'rsalar yoki mahallani boshiga borib ko'rsalar, baland katta apparat ishlatganga o'xshaydi. Bu juda ham zo'r, chunki katta-katta davralarga juda ham zo'r. Endi hozir hech kim ishlatmay qo'ydi. Oldin где-то bundan bir 5-6 yil ilgari juda ham ko'p edi bunaqa 2241lar, ko'pchilik 2241 ishlatishardi. Keyin Challenger ko'p ishlatishardi. Challenger ham zo'r edi. 2241 desa, "Oo" deb o'lib qolishardi. Endi Adelga keladigan bo'lsak, Adel o'sha ko'p O'zbekistondan chiqarilyapti hozir. Unaqa bomba dinamik emas, u arzon, yaxshiroq bo'ladi. Mana bu yerga o'sha videomiz, o'sha Adelni obzor qilgan videomiz bor, o'shani qo'yib ketaman postga. Va tuxum pishalka, bu tuxum pishalkamiz Xitoy varianti. Original 100 qo'yilganga o'xshaydi, no Xitoy var. Endi mana shuning farqini aytib o'tay, ko'pchilik so'rashadi-yu. Original pishalka bilan Xitoy pishalkani nima farqi bor deyishadi. Endi originalni birinchi tashqi ko'rinishdan aytib o'tay. Magnit sal kattaroq bo'ladi. Keyin odmotkasini ichida odmotkasi ikki tomonli qalinroq bo'ladi va chiqarishi zo'r. Juda ham bir maza qilib qilasiz. Hozirgi chiqayotgan Xitoylar u ham o'sha birinchi chiqqan o'zi hamma pishalka Xitoydan chiqqan, no birinchi chiqqan, keyin chiqqan deb aytiladi-da. Hozirgi chiqayotganlari o'sha
qanaqadir neobyomli, keyin tez kuyib qoladi, tez chidamsiz, qanaqadir shunaqa variant bo'lyapti. Shuning uchun ham endi 22-41larimiz hozirgi vaqtda do'konda o'sha 190 dollardan boshlanadi narxlari. Yangisi to'yis, adillarimiz o'sha 90 dollardan boshlanyapti. Pishalkalarimiz 40 dollardan boshlanadi. Endi bu qancha turishi mumkin? Tembol bir para ekan deyishlar mumkin. Xo'p, endi bu yerda 22-41imiz bilan mana shu turishi, masalan, shu mana shu kolonkan turishi где-то 200 dollar atrofida bo'lmasa ham shu 1 million 900 atroflarida bo'ladi. Chunki bu narsani o'zingizlar ham bilasizlar, bu narsa sal arzonroq yuradi. Shuning uchun ham bu arzonroq variant, chunki ishlatilgan narsa hamisha arzon yuradi. Mana ko'rinishlari, masalan, orqalarini ko'rsanglar bo'ladi, mana. Orqa taraflar. Endi magnitni ochib ko'rsatib bera olmayman. Korobka bo'ldi. Asosiysi shu. Narxlari o'sha aytib o'tdim, 190 dollarlar atrofida turadi bu. Endi pultga ahamiyat beramiz. Xo'p, endi pultimiz 16-22 yaqinroq kelamiz. Bu pultdan hech obzor qilmagandik. Bir marta qilganmiz, uni to'liqroq aytib o'tmaganmiz. Bu qanaqa equalizersiz qanaqa ishlaydi, yaxshilidimi, yo'qmi, shuni ham bir aytib o'taylik. Bunda ham o'sha 4 ta stereo, 4 ta mono kanal bor. Juda ham zo'r. Bunda equalizer bo'lmaydi. Grafik equalizer bo'lmaydi, lekin parametrik equalizer bo'ladi. Har birta pultda bor-u. Endi bunda chastotalardan oldin o'sha kirishlarni aytib o'tay, qarang. Bunda masalan mikrofon bor, mik kanallarimiz va line kanallarimiz bor. Undan tashqari kelayotgan signal uchun low out bor mana. Knopkasi alohida va o'sha dinakordlarda ham ko'rgansizlar, chustitsilni, ya'ni sezuvchanligi bor mana, gain deydi, gain mana. Bunda 40 plusdan 60 plusgacha degan va 10 plusdan 10 minusgacha degan desibel haqida gapiryapti bu yerda. Bu degani juda ham signal baland, masalan, o'rtaga ham qo'yib ishlata olmaysiz, kamroq qilib, chunki mikrofon chiyillab ketadi. Endi bu yoqdan masalan stereo kanallarimizni qarang. Stereo kanallarimiz ham mono kanal ishlatsa bo'ladi. Qanaqa qilib? Masalan, tepasiga tiqsangiz faqat mono ishlaydi. Ikkalasiga tiqsak, mana bunga o'xshatib, stereo kanal ishlaydi. Endi bularni ham ya'ni o'sha desibel qo'shib berishi bor, mana knopkachasi bor. Knopkasini bossangiz, o'sha sizga o'sha 4 plusdan minus 10 desibelgacha qo'shib ayirib beradi. Hozir olib tashlaganimiz, olib tashlasak bizdan kamroqroq signal o'tadi. Bu yerda qo'shib beradi signalni. Va keyin chastotalarga o'tsak, высокий, средний, высокий va низкий. Low mid degan tepada misol uchun mid, mana средний, высокий, средний, низкий. Keyin низкий бор. Keyin AUX kanalimiz bor, mana AUX kanalimiz, ya'ni AUX kanal mana bu yerda emas, uzr, orqa tarafida bo'ladi bularda. Va главное o'sha master kanal va master kanaldan pastga qarab kelayotgandik, mana effects kanal, ya'ni o'sha reverberatsiya, rever kanallar, rever bura muruvatlarimiz va bal o'sha panorama deymiz, ya'ni levi, pravi, ya'ni chap, o'ngga burab qo'ysak bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda knopkalarimiz bor. Mana 2 tracker, sub 1 2 va man mix bor. Man mix nima uchun kerak bo'lsa, man mixni bosamiz. Mana bossak, bularning hammasi qo'shiladi, ishlaydi. Olib tashlasak uzib qo'yadi. Keyin bu yerda sub bor. Sub nima uchun? Ko'pchilik bilmasa aytib o'tay, sub kanalimiz. Mana bu yerda sub degan ko'targichimiz, ya'ni o'sha muruvatchamiz bor. O'shani qo'shib beradi. Ya'ni bu yerdagi master kanaldagi nima desak bo'ladi? Master kanaldagi signal kam bo'lsa, yana signal qo'shsak bo'ladi. Bir xillarda shunaqa bo'lishi mumkin-ku, masalan, mikrofonlar past bo'lsa, bu yerdan qo'shib chustitilni ochirsangiz ham shun ko'payib ketadi-da. O'shaning uchun bu yerdan qo'shib, mana subni qo'shsak, yana ham beradi. Uni bu subni ishlatish uchun dastlab, masalan, birinchi mikrofon bo'lsa,
Mana bu yerda sub knopkasi bor. Subni bosamiz. Bosganimizdan keyin bu yerga keladi signal. Bu yerdan ikkalasini ko'tarib, mana bu yerda left reach bor, ya'ni levi pravi kanallarimiz. Uni ham bosib chiqamiz, knopkalarni bosamiz. Bosganimizdan keyingi 3-chi bosqichi mana sub. Mana buni bossangiz, ana undan keyin ishlaydi. Ana undan keyin signal ko'payadi. Mana bu yerda muruvati bor, o'sha buragichi bor. O'sha buragichdan xohlasak, o'sha minus qilsak bo'ladi yoki maksimalni qilsak bo'ladi. Bu ham qanaqadir kerak narsa. Yana bitta narsani aytib o'tib yurdi. Bizda solo knopkasimiz bor mana. Solo knopkalar hammasi solo bor. Solo nima uchun o'zi? Xo'p, soloni ham bir aytib o'tdik. To'liqroq videomiz bo'lsin. Solo knopkasi, soloni bosganimizdan keyin bizda mana bu yerda click degan chirog'imiz yonadi. Nima uchun chiroq yonadi? Hozir shuni ham agar yoqib o'tib ko'rsatib o'tsak, xo'p, mana solo degan knopkalarimiz yonib turibdi. Isboti bilan ko'rsatib ketaylik. Buni o'chirib qo'ysak ham bo'ladi, mana. Mana. Shart emas. Xo'p, mana solo degan. Endi nima uchun solo kerak? Solo bizga o'sha kelayotgan signalni ko'rsatmaydi, ya'ni mana bu yerda signal yonmaydi. O'sha kelayotgan signalni dinamikalarda misol uchun yashil chiroq yonsa, bunda qizil chiroq yonadi. Hozir misol uchun signal bersak bunga, mana shu to'liq yonmaydi-da, ozgina-ozgina yonib, signal qancha ko'p bo'lsa, ko'proqroq yonadi. Endi biz soloni bosib chiqsak-chi, nima uchun soloni bosib chiqsak, bizga kelayotgan signal ko'rsatadi. Bu yerda signal bor, chunki bu yerda biz tok berib qo'ydik, shu bu signal boradi. O'shaning uchun kerak. Endi bu yerda pxoni bilasizlar, o'sha nimaga naushnik eshitish uchun va bu yerda rever mana. Xohlagan reverlarga qo'ysanglar bo'ladi va bu yerda reverni alohida ko'targichi yo'q, ya'ni muruvati, ya'ni spigoni yo'q, pavzunkasi yo'q. Buni qanaqa ishlatamiz degan savollar ham bo'ladi. Misol uchun bunikini qo'yib qo'yasizlar, o'zinikini alohida xohlaganlarga qo'yib qo'yasizlar va bu yerda knopkalar bo'ladi mana. Man mix o'zi mana reverberatsiyaniki ochiq, hammasi ochiq turibdi. Xohlasalar bossanglar mana farqi yo'q, o'zi avtomatik ishlayveradi. Endi pult haqida ozgina bo'lsa ham aytib o'tdik. Endi bu yerda OSK'miz bor, uni ham bir ko'rsatib o'taylik. OSK'miz misol uchun bu yerda nomlarni o'zgartirib, o'zlari lakalekal bilan yozib qo'ygan. No atak ko'rinishlari, sostenlar juda ham chiroyli. OSK 800 talik bilasizlar qancha vat berishini, o'sha даже 1000 ватлар ham beradi, chunki juda ham zo'r, menga yoqadi. OSK 800 talik. Endi narxini aytib o'tay. Misol uchun bu pultimiz, o'sha 16-22 pultimiz magazinda yangisi o'sha 330 dan boshlanadi. Saxran bo'lmaydiganlar, bu saxran bo'ladigan variantlari. OSK'miz o'sha yangi chiqqani o'sha $390 turadi. $390 bu juda ham zo'r. Endi umumiy hisoblab o'taylik. Keling, misol uchun mana shu kanesimizni bu variantda hisoblaymizda, $200 deb hisoblaymizda, pultimizga $100 beramiz. $300 bo'ldi va bu yerda ham $200. Общий mana shu turishi, mana ikkita bir palasa va kanes pultimiz $400 atrofida turar ekan. Yo'q, uzr adashdim. 400 emas, 200, 100, 300 bo'ldi. Bu 200. Shunda adashmasam 200, 300, 500 bo'lyapti. Uzr, $100 ayirvormi? $500 turar ekan. Yana ikkita kolonka qo'ysangiz, juda ham zo'r bo'ladi. Shu $500 bu variantidan, bu yaxshi variant. Endi iloji boricha qo'shib qo'yib, ham tekshirib ko'rishga harakat qilamiz. Xo'p, hozir qo'shib tayyorladik. Iloji boricha endi qo'yib tekshirib ko'ramiz mana. Yo'q,
Xo'p, ko'rib o'tdik, juda ham yaxshi. Kattistvalari, tiniqliklari juda ham yaxshi, menga yoqdi. Xo'p, albatta megabaytlarni ayamasdan ko'rganingiz uchun alohida rahmat. Albatta like ayamaysizlar, chunki bu videolarimizni hamma ko'rishini xohlaymiz. Va barcha-barchaga rahmat. Sog' salomat bo'lasizlar. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Aparat absurd. Kanalning zo'ri. Aparat absurd. Boshlovchi Sanjar Bek. Aparat absurd. Bugun yana